Irbot ibn sariya g'oyat kambag'al juda samimiy musulmon edi ko'pincha rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelar biror xizmatlari bo'lsa bajarar iltifotlariga sazovor bo'lar edi kechalardan birida xuftondan keyin allohning payg'ambari qadrli xotinlari ummu salama roziyallohu anhu onamiz bilan birga endi chodirlarga kirib ketishgan edi ibrot keldi bu kecha hech narsa yemagan ekan rasul akram sollallohu alayhi vasallam bilol roziyallohu anhuni chaqirdilar bilol qo'lidagi charm xaltani ag'dargan edi bir nechta xurmo to'kildi endi xurmolarni to'plab turganida juayl ibn suroqa bilan abdulloh ibn mug'affal ham kelib qolishdi ular ham ochlikdan sillalari qurigan holda turishardi umrlari butun faqri zarurat ichida kechgan ammo mustahkam iymonlari bor allohga va rasuliga top toza yuraklari bilan bog'lanishgan edi hunaynda to'plangan o'ljalar bo'lishilayotgan paytda rasul akrom sollallohu alayhi vasallam shu juayl haqida aytgan bir jumla gaplari ularga berilgan haqiqiy baho edi saad ibn abu vaqqos siz juyilga o'ljadagi haqqidan ortiq hech narsa bermadingiz holbuki menimcha u juda yaxshi mo'mindir deyavergach nihoyat janobimiz qasamki uaynaga qaraganda juayl yer yuzi kattaligicha yaxshidir deganlar va bu bilan uning allohga bo'lgan taslimiyatini nazarda tutganlar bu kechaning mehmonlaridan biri o'sha juayl edi qolganlar ham undan past qiymatdagi odamlar emasdilar qorinlari surnay chalgan uch kishi payg'ambar dasturxonlari atrofiga tiz cho'kishdi to'plangan yetti dona xurmo bir tovoqqa qo'yildi janobimiz muborak qo'llarini tovoq uzra biroz tutib turgach qani ollohning nomini aytib yenglar deya marhamat qildilar uch odam bismillohni aytib yeyishga tushishdi qorinlari rosmana to'ydi ham ammo tovoqdagi xurmo kamaymadi nihoyat yaxshigina to'yib dasturxondan qo'llarini tortishganida tovoqda hamon yetti dona xurmo turardi bu xurmolar ertalab yeyishga olib qo'yildi va yana hazrati bilol roziyallohu anhuning xaltasiga solindi bomdod namozidan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam irbotga murojaat qildilar yegani narsalaringiz bormi irbot ko'nglidan qanaqa yeydigan narsani aytyapsiz ey allohning payg'ambari degan savol o'tayotganini anglatib turgan boqishlar bilan boqdi yo'q deya olmadi bor deb yolg'on ham so'zlay olmasdi shunda payg'ambar janobimiz bilolga kecha ortgan xurmolarni olib kelishga buyurdilar xurmolar idishga bo'shatildi janobimizning muborak qo'llari yana ularga tegdi so'ngra o'sha yerda turgan o'n kishi yemakka taklif etildi qo'llar orqama keyin idishga cho'zilar bittadan xurmo olib qaytar u og'izga solingach ikkinchi uchinchi xurmolar olinar lekin idishdagi xurmolar hech kamaymas edi nihoyat o'n kishi rosmana nonushta qilib tarqalishdi ortgan xurmolarni rasuli akram janobimiz o'sha atrofda o'ynab yurgan bir bolakayga bergan edilar u shod xurram bo'lib yana o'yiniga qaytdi tabukka kelishganiga yigirma kun bo'ldi lekin hali hamon dushman ko'rinmasdi endiybo'ladigan bo'lib qoldi madinadan yo'lga chiqqanlaridan beri his etilgan oziq ovqat qiyinchiligi oxirgi chegarasiga yetib kelgan edi ba'zilarni yiqitdi endi butun qo'shinning holini tang qila boshladi aqlga kelgan yagona chora ulov hayvonlarini so'yib ovqat hozirlash edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham vaziyatni ko'rib turibdilar shuning uchun bu oxirgi choraga izn berdilar tuyasini so'ygan odam boshqa birodarining ulovidan foydalanib turishi eslatildi qo'shin oralab aylanib yurgan hazrati umar roziyallohu anhu uch besh kishi bir tuyani suv ichayotganini ko'rib qoldi nima qilayotganlaringizni bilyapsizlarmi dedi ahvolni tushuntirishgan edi bu ishga ozgina shoshmay turinglar deya tizzalari bog'langan so'yilayotganini his etib ho'ng ho'ng yig'lab turgan tuyani qutqarib qoldi keyin to'g'ri janobi payg'ambarimizning huzurlariga bordi ey ollohning rasuli askarlar ot ulovlarini so'ya boshlashyapti bunga siz ruxsat berdingizmi deb so'radi ha ey ollohning payg'ambari buning o'rniga buyuring hamma o'zida bor yemagini olib kelsin siz unga baraka tilab allohga duo qiling mujohidlarga hali bu hayvonlar kerak bo'ladi dedi taklif ma'qul ko'rildi va shu ondan e'tiboran qo'shin saflarini oralab minaladigan hayvonlarning so'yilmasligi qo'llarida bor yemaklar payg'ambarimiz huzurlariga keltirilishi haqida jar solib chiqildi butun qo'shindan to'plangan oziq ovqat o'rtaga yoyilgan ro'molni ham to'ldirmadi bir miqdor un yog' arpa va xurmodan iborat edi bu narsa bittagina ro'mol ustida to'rtta boshqa boshqa to'p paydo bo'lgan edi endi ishning bu yog'i allohda va rasulida qoldi payg'ambarlar sarvari sallalohu alayhi vasallam tahorat oldilar ikki rakat namoz o'qidilar qo'llarini ko'tardilar va mavlolarga yolvordilar so'ngra qo'shin ahliga qarab oziq ovqatlarni qoplariga to'ldirib olishlarini amr qildilar navbatma navbat kelib hamma qopini to'ldirib ketaverdi soatlarcha davom etdi bu ish qo'shin orasida yemakka naq to'ldirilmagan bitta ham qop qolmadi endi to madinaga borguncha ham ochlik siqintisi chekilmaydi askarlarning yuzida mamnunlik izlari balqigan ko'zlarida sevinch shulalari jilolanar edi rasululloh janobimiz ashoblarning orqasidan oyoqqa turdilar men allohdan boshqa hech bir mabud yo'qligi va o'zim uning payg'ambari ekanimga guvohlik beraman yana bu iymonda turgan odamni olloh do'zax olovidan asrashiga ham guvohlik beraman deya marhamat qildilar yuraklarni zabt etgan bir mo'jiza so'ngida janobi payg'ambarimizning bu so'zlarni so'zlashlari mo'jizalarning asl egasi ulug' mavlo ekaniga ham bir ishorat hisoblanishi lozim edi qo'shin guvoh bo'lgan mo'jizalarning ilki emasdi bu yo'l bo'yicha suvlarning qaynab ko'payishi yomg'irning yog'ishi xurmoga baraka kirishi kabi qanchadan qancha misollarni hamma ko'rdi mo'minlarning qalblari bu ishlar tufayli yap yangi top toza imonga qovusharkan munofiqlarda hech bir yaxshi hol sezilmas faqat nifoq tuyg'ulari ortar faqat yuraklardagi xastaliklar qaytalab qolardi qaytish boshlandi kechasi munofiqlardan qora yurakli o'n ikkitasi birlashdi rasulullohning jonlariga qasd qilishga kelishishdi bir vodiy chekkasidan o'tayotib yo'lning eng tor joyida u zotni ulovlardan yiqitib o'ldirish rejasini tuzishdi tuyalariga kecha qorong'u zimiston edi buning ustiga yuzlariga niqob tortib olishdi jabroil amin tushdi ularning kirdikorlaridan xabar berdi buni eshitgan rasuli muhtaram sollallohu alayhi vasallam qo'shinga vodiy yo'lini tutishni buyurdilar o'zlari teparoqdan pistirma qo'yilgan yo'ldan bordilar yonlarida ammor bilan abu huzayfadan boshqa hech kim yo'q edi biri tuyaning yuganidan ushlab borar ikkinchisi orqasidan ikkinchii yo'lning eng tor joyiga kelishgan payt istirmadagi o'n ikki kishi oldilaridan to'sib chiqdi rasululloh janobimizni o'rtaga olishdi siqib kelaverishdi shu on abu huzayfa roziyallohu anhu payg'ambarimizning amrlari bilan qo'lidagi kaltakni ularning ulovlari yuzlariga solib qoldi tuyalar orqaga tislandi sho'rliklar qo'llarini yuzlarini kir qilgan bu ishni yarmida tashlab qo'shin ichiga aralashib ketishni ma'qul ko'rishdi tuyalarning boshini vodiyga burib tez jo'nab qolishdi ammor ham abu huzayifa ham hech birini ilg'ay olishmadi payg'ambarlar sarvari sallalohu alayhi vasallam ularni ilg'adilaringmi deb so'radilar yo'q ey ollohning rasuli ilg'ay olmadik ammo tuyalardan ba'zilarini taniganday bo'ldik deyishdi saldan keyin janobimiz sallallohu alayhi vasallam abu huzayfa bilan yolg'iz qolib bu munofiqlarning ismlarini unga bittama bitta aytib berdilar va aslo birovga ayta ko'rma deb ogohlantirdilar bundan buyon abu huzayfa sir hukmi o'laroq yashayajak payg'ambarlar sultoniga juda yaqin odamlarga ham bu mavzuda hech narsa aytmayajak rasulullohning ko'z qorachig'i bo'lgan umar ibn xattobday inson undan munofiqlarning kimligini bilib ololmagach bundan buyon kim o'lsa abu huzayfani axtirajak agar u janoza namozida qatnashsa u ham o'qiyajak kimning janozasidan o'zini tortsa hmm, endi bildim sening kimligingni deb u ham o'qimayajak usayd ibn hudayr bir ishdan ajablandi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashoblarini vodiyga yo'llab nega o'zlari tor va xavfli yo'lni tanladilar ekan hech qiziqishi so'nmadi oxiri kelib o'zlaridan so'rab holatni aniqladi ularni bizga bildiring bo'yinlarini uzib tashlaylik ey ollohning payg'ambari dedi g'ayrati qo'zib janobimiz bu taklifni qabul etmadilar husayd qistayvergach mushriklarni yengib quvvatlanib olib endi o'zining birodarlarini o'ldira boshladi deyishlarini xohlamayman dedilar ey allohning payg'ambari axir ular sizning birodarlaringiz emas-ku? emasku usayt haqiqatni aytayotgan edi ularning hazrati payg'ambarga dushmanlikdan boshqa hech bir ortiqchiliklari yo'q edi ammo lekin tillarida bo'lsa ham shahodat kalimalarini aytishgani ularga musulmon muomalasi ko'rsatilishini taqozo etar ko'rinishda ham bo'lsa payg'ambar asxobi kabi bir xususiyat berar edi quro vodiyiga kelishganida bog' egasi xotinini chaqirib kelishdi qancha xurmo hosil olding deb so'rashdi o'n yuk xurmo oldim deb javob qildi xotin tabuka ketishda xurmo hosili qancha chiqishi xususida taxminlar qilingan janobimiz o'n yuk chiqishini chamalagan edilar safar davom etdi bu safarda qatnashgan munofiqlar faqat ikki narsaga erishishdi charchoq va kelajakda ko'rajaklari azob ustiga azob ular bu safarga fursat topildi deguncha buzg'unchilik chiqarish va bordiyu bir urush qilinsa o'lja kiritish uchun qo'shilishgan edi yo'l bo'yi qilgan bir ikki urinishlari natijasiz qoldi jang qilinmagani uchun o'lja ham yo'q bularning o'rniga ollohning la'nati va g'azabinigina qo'lga kiritishdi kelajakda bu qilgan har bir ishlari uchun bitta bittalab so'roqqa tortilishajak hisob berishajak edi muhojir va ansorlar uchun esa bu yo'lchilik rahmat va mag'firat yo'lchiligi bo'ldi juda ko'p qiyinchilik tortishdi katta siqindilarga ko'krak tutishdi ammo bu yo'lchilik ularning ich olamlarini pishirdi yetiltirdi buning ustiga ular erishgan ajr va savob ham yuksak darajalarda edi yo'lda rasuli kibriyo sallalohu alayhi vasallam janobimiz mo'minlarga ushbu muborak so'zlar bilan xitob qildilar madinada ba'zi odamlar bor sizlar o'tgan har vodiyni ular ham kechib o'tdilar sizlar borgan hamma joyda ular ham birga bo'lishdi nigohlar muttaqiylar imomi sallallohu alayhi vasallamga qaraldi ashoba ikromning bu nigohlarida sal tushuntirib bering bu so'zlarni ey ollohning payg'ambari degan ma'nolar bor edi sevikli payg'ambarimiz tushuntirdilar ularni bu yo'lchilikdan uzr to'sdi xolos dedilar ya'ni bu bilan ularning ko'ngillari doimo sizlar bilan birga edi uzrlari bo'lmaganida albatta sizlar bilan birga yo'lga chiqqan bo'lishardi demoqchi edilar bu tushuntirish bilan janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qalbdagi niyat ixlos va samimiyatning qiymatini mukammal bir tarzda anglatgan bo'ldilar ammo hech bir uzursiz madinada qolganlarga qanaqa hukm chiqajak to shaharga kelguncha bu kabi savollarni hech xayollardan chiqarib tashlab bo'lmadi uzoqdan madina ko'rina boshladi payg'ambar janobimizning yuzlarida quvonch alomatlari ko'rindi mana toba toza va xush shahar madina dedilar keyin nigohlarini yuzga yaqin shahid ko'milgan tomonga qaratib mana uhud tog'i u bizni sevadi biz ham uni sevamiz deb marhamat qildilar madinaning shundoq ostonasida zuavon degan joyga tushdi o'sha yerlik bir guruh kishilar payg'ambar janobimizni qarshiladi ey ollohning rasuli tabukka ketayotganda kelib masjidlaringizni ko'raman ichida namoz o'qiyman deb va'da qilgan edingiz marhamat eting deyishdi ammo payg'ambarimiz o'rinlaridan turmadilar chunki jabroili amin kelgan edi undan vahiyni olib o'shanga ko'ra ish qilganga nima yetsin vahiy farishtasi sevikli payg'ambarimizning muborak yuraklariga ushbu ularni naqshlay boshladi yana shunday kimsalar ham borki ular mu'minlarga ziyon yetkazish kufrni kuchaytirish va mu'minlar o'rtasiga tafriqa solish hamda ilgari olloh va rasuliga qarshi urushgan bir kimsaga ko'z tutish tı uchun ya'ni fitna yuzasidan masjid qurib oldilar yana biz faqat bundan yaxshiliknigina istagan edik deb qasam ham ichdilar olloh guvohlik berurki ular shak shubhasiz yolg'onchilardirlar ey muhammad hech qachon u masjidda namozga turmang birinchi kundan taqvo asosiga qurilgan masjid borki siz o'shanda turishingiz loyiqroq unda poklikni yaxshi ko'radigan kishilar bordir alloh esa o'zlarini mudon pok tutuvchi zotlarni sevar bas masjid binolarini allohdan qo'rqish va uning roziligi asosiga qurilgan kishi yaxshiroqmi yoki ya binolariga yemirilayotgan jar yoqasini asos qilib olib shu sababli o'zi ham jahannam o'tiga qulagan kimsami alloh bunday zolim qavmni hidoyat qilmas qurgan binolarning buzib tashlanishi ularning ko'ngillarida shak shubha bo'lib qolur magar yuraklari yorilib jonlari chiqib ketsagina shak shubha ham yo'q bo'lar. alloh bilim va hikmat egasidir tovba surasi 107-110 oyatlar u bino ko'rinishida ibodatxona bo'lsa-da, aslida fasod uyasi bu odamlar ham ko'rinishida iymonli ammo yuraklari kufr va nifoqqa to'la bu masjid va bu odamlar naqadar bir birlariga o'xshaydi buni deror masjidi deyishardi uning paydo bo'lishi sababi va uni qurganlarning qalblarini to'ldirgan tushunchalar shunday ochib tashlandi payg'ambar janobimiz u yerda namoz o'qimayajaklar aksincha u binoni yoqib yiqtajaklar u yerda to'planib olganlarni tarqatib yuborajaklar fitna va fasod urug'ini ekishlariga yo'l qo'ymayajaklar darhol buyurdilar bir necha kishi borib u binoga o't qo'yib yubordi shu tariqa nomi masjid ammo o'zi fasod uyi bo'lgan bu joy o'rtadan ko'tarildi munofiqlarning dami kesildi يا رسول المحبه يا رسول السلام يا حبيبي